G'azablangan Anderson o'zini o'nglab oldi va Reis Gibbonsga qaqshatqich zarba berdi. Uning peshanasini yorib qo'ydi. Aftidan jarohat jiddiy, Bobby. Bo'lmasam-chi, Jimmy, Zolishka va Reis Gibbons haqidagi ertakning davomi bo'larmikan? U o'zining chempionlik titulini ketma-ket 5-chi marta himoya qila olarmikan? Yoki Anderson uning umidlarini uzil-kesil yo'qqa chiqaradimi? Reis Andersonni markazga uloqtirdi. Andersonning zarbalari aniq va kuchli. Oruna. Bu juftlik jahannam xirmonini yuzaga keltirishdi. Titul uchun kurashda tarixda bundan shiddatliroq jangni ko'rmaganman. Max Black bu jangni tomosha qilgani kelgach, barcha qator o'z chempionining ajoyib chiqishidan bag'oyat mamnun bo'lsa kerak. Uning janglari har doim olamshumul voqea bo'lgan. Anderson zarbalarga qanday mohirona chap bermoqda, Bobby. Reisning ko'z atrofidagi jarohati yaxshigina qonamoqda, ko'rib turibman. U yiqitdi. Anderson tezda o'zini o'nglab oldi. Reisni endi to'xtatib bo'lmaydi. U Andersonni tom ma'noda ta'qib qilmoqda. U ketma-ket zarbalar yog'dirmoqda. Uni sim devorga taqab oldi. Bir daqiqa. Og'riqli zarba. Reis o'ngdan javob berdi. Mana bu haqiqiy jang. Bu chinakam nokaut. Reis g'alaba qozondi. O'ngdan hayratlanarli zarba bilan. Xonimlar va janoblar, qarshingizda yer yuzining birinchi raqamli jangchisi, yarim og'ir vazn toifasida 5 karra jahon chempioni. Sinding. Oktagon. Afsonalar jangi. Reis, siz 5 karra chempion bo'ldingiz. Kayfiyatlar qalay? A'lo darajada, oshna. Jangni boshida Anderson peshonangizni yorib qo'ygan edi. Jarohat qanchalar og'ir bo'ldi? U o'z tamg'asini qo'ydi. Rahmat, Stefan. Bundan keyin 5 karra chempionning hayotida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Yaqinda ota bo'laman. Tavsiyalarni qabul qilaman. Biz Reis Gibbons biznesiga qo'shilmoqchimiz. 5 marta g'alaba qozonish. Bu albatta hayratlanarli. Demak, begona qamoqdan qochish. Voqiylik samoviy qamoqxonada. Men kimni rolini o'ynayman? Nohaq ayblov bilan samoviy qamoqxonada o'tirgan politsiyachini. Siyqas chiqqan sujet. Biz tabassumingizni davomiyligini ta'minlash niyatidamiz. Sizni jag' suyagingizga mos keladigan tarzda tayyorlangan. Qalay? Men noqrayman. Bu nima dedi? Ajoyib. Zavq oling. Bu sizni maxsus krossovkangiz. Hamma sportchilarning ham bunday maxsus poyafzali bo'lmaydi. Bolalar bilan almashish. Siz tanasini yosh bolalar bilan almashadigan tavakkalchi politsiyachisiz. Qattiq va nam. Bu dengiz kruizidagi farsaj franchayzingi. Yuqori bo'lmagan tezlik, lekin foyda eng yuqori. Ishni boshlaymiz, qoyillatamiz. Qizil yo'lakchada sizni show biznesning eng zo'ri tabassumi deb atashadi. Azizam, nima qilib qo'yganini qara. Yana shu ahvol. Axir aytgandim, ko'taglik kiydirish kerak deb. Darrov. Ah, to'g'ri. Quyonchim otasini kiyimlarini xo'llab qo'ydimi? Atayin qilgani shubhasiz. Qo'ysang-chi. Atayin. Albatta yo'q. Uni qo'limga olishim bilan darrov kiyimimga ishini bajaradi qo'yadi. Katta bolalar bunday vaqtlarda hushyor bo'lishadi deb o'ylardim. Bunda meni abjirligim ish bermaydi. Qo'pol. Ah, bu Markus. Quyonchan dadasi qayerga ketyapti? Ishgami? Sizlarni yaxshi ko'raman. Ko'shguncha. Qani, dadangi xayr deb. Xayr, xayr. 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 O'ng bilan ishla. Yomon emas. Zo'r yiqitding. Body full of greens, hot headed full of steam.
Riz hücumga ot. Faolroq. Mana shunday. Diqqat. Hamma bu yerga kelsin. Kela qoling. Xo'sh, tarqalib ketmasingizdan. Riz, bu yoqqa kel. Biz anchadan beri bir-birimizni bilamiz. Ba'zida meni g'ashimga tegasan, lekin men sen bilan faxrlanaman va seni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Do'stlar, yarim og'ir vaznda 5 karra jahon chempioni Riz Gibbonsonni tabriklab qo'yamiz. Oya! Barakalla. Barakalla. Ertaga soat 10 da Stevenson menejeri bilan uchrashuvim bor. Ha, unga nima uchun Domingiz asosiy raqibi bo'lish kerakligini tushuntira boshlayman. U shunday o'jarki, Max. Qo'y senchi, u hali injiqlarni uchratmagan. Kun yarmida Birminghamda Anderson bilan shartnomani uzaytirasizlar. Yaxshi. U yerdan Vegasga Nightmare bilan uchrashuvga ketasan. U endi ozod qush. U shunchaki ozod qush emas. Men xohlagan ozod qush. U haqiqiy yirtqich, u meniki. Ey xudoyim. Xo'sh, bu yerda kimlarni ko'ramiz? 20 ming salohiyatli tomoshabinni. Shunaqamikan? Shuncha odam keladi deb o'ylaysanmi? Agar dasturimizda afsonaviy qahramon paydo bo'lsa? Darvoqa shu haqda. Men hozir. Aha. Qalaysan, yigitchi? Yaxshimisan? Yaxshiman, Maks, o'zingchi? Seni ko'rganimdan xursandman. Ko'rinishing zo'r. Rahmat, seniki ham. Risning ahvoli yaxshimi? Yaxshi, har doimgidek jangovar. Bo'lmasam-chi? Menda sizlar uchun yaxshigina taklif bor. Qani, eshitaylik-chi? Riz 5 marta chempionlik tituliga ega bo'ldi. O'z vazn toifasida hammani lol qoldirdi. Uning muxlislari navbatdagi titul himoyasida o'zgacha tomoshaga munosib. Rejalaring bilan tanishtir unda. Randy Stone. Kim? Randy Stone, bolakay. Qo'y senchi. Bugungi kunda kurash yulduzi kimligini unutdingmi? Max, bu jang emas, sirk bo'ladi. Bu bizga zalni muxlislar bilan to'ldirish imkoniyati. Rizchi, u nima qiladi? Stollardan sakrab muxlislarni stol bilan savalaydimi? Yo'q, ular oktagonda jang qilishadi. Max, Riz titulni qo'lga kiritish uchun eng kuchlilar bilan kurashdi. Ha. Endi bo'lsa, titul uchun hech kim tanimaydigan, oktagonni tushida ham ko'rmagan kurashchi bilan chiqishini istayapsanmi? Bundan Riz nimani yo'qotadi? O'z g'ururini, hurmat-izzatini, muxlislarini, uni hammaga kulgu bo'lishini xohlayapsanmi? Qo'ysang-chi. Reji, yaxshilab o'ylab ko'r. Biz bu jangni tashkillashtiramiz. Randy Stone'ni qancha muxlisi bo'lsa, hammasi jangni ko'rgani kelishadi. Riz быстро вышибает его дерьмовый мозг. Va Stone'ni muxlislari o'z-o'zidan Riz tomonga o'tishadi. Conor McGregor bilan Floyd Mayweather'ni jangini eslab ko'r. Endi esa bu bola reklamani o'zidan qancha pul topayotganini tasavvur qila olasanmi? Ammo millionlarni qayerga sarflashni bilmay yuribdi. Menga qara, muxlislar Riz, Riz, Riz deb olqishlamoqda. U barchani yoqimtoyga aylanadi, to'g'rimi? Unga ma'qul bo'ladi. Mayli, sen bilan xabarlashaman. Kelishdik. O'ylab ko'rib bir qarorga kel. To'g'ri qarorga. Meni shoshirma, Max. Qo'ng'iroq qil. Ha, ha, albatta. Ahmoq menejer. Ish bitdimi? Ha, bo'lmasam-chi. Aftidan bu sportda hech kimda jasorat qolmagan. O'z kuchiga ishonadigan mardlar qolmagan shekilli. Ishtiyoqini qara, menga ma'qul. Men bundaylarni yoqtirmayman. Ichasan, bonusga qarab ichmasa bo'lmaydi. Siz hali xavf nima ekanligini bilmaysiz. Meni xatar deysa, unda siz hali hammasini ko'rmabsiz. Kim meni quturgan deydi, ha? Kim? Sen sen shu bilan jang tashkillashtirmoqchisan. Yo'q, bu darhol muloyim bo'lib qoladi. Menga ishon, buni isbotlashga tayyorman. Tushunyapsanmi? Tayyorman. Chakki emas. Nimasi chakki emas? Ha, chakki emas, chunki nufuzingni yaxshigina ko'tarishi mumkin. Qo'ysang-chi. Qara, o'z mushaklarini ko'rsatmoqda. Quloq sol. U bilan hech qachon jang qilmayman. Hech qachon. Undaychi, uni mushaklaridan qo'rqib ketdingmi? Ha, qo'rqqandachi. Yo, undan ham yomoni, uni ochiq badanidan. Qo'shatni o'zginasi. Sen ham o'z mushaklaringni ko'rsat. Buni ko'rgazmali jang deb qabul qil. Uni muxlislari, jangchilar bir-birlarini boshlariga stul bilan urib, do'pposlashlarini tomosha qiladigan ahmoqlar. Faqat bu jangda stullar bo'lmaydi. O'zim bilan jang qilishiga to'g'ri keladi. Shundagina bu xavfli quturgan xovridan tushadi. Samarali natija, yuqori ko'rsatkich qo'lingdan keladi. Men undan ko'ra Jack Halver bilan jang qilgan bo'lardim. 3 ta g'alaba, ayni men bor. Quloq sol, quloq sol, Riz. Buni qara, qanday maroqli. Sirkdan qochganga o'xshaydi. Masxarabozning o'zginasi, shu xolos. 80-yillar odamiga o'xshaydi-ku, shunaqami?
Bu soxta nusxani Polat Tabasga sudrab kirishim bilan tirnoqlarim bilan qovoqlarini o'yib olib. Uni qisqirishini qara. Unga imkon ber. U xuddi aktyorga o'xshaydi. Men bunday qila olmayman. Ha, u aktyor, quloq sol. Kurash namandalari orasida juda mashhur. Uni barcha muxlislari bizga tomosha uchun pul to'lashadi. Yana televizorda ham tushunyapsanmi? Katta boshliq juda ham qiziqyapti. Maxni o'zi istayapti. Shunday ekan, kelishilganidek uni mag'lub etsang, istaganingga ega bo'lasan. Aytsang-chi, Elli. Shunday ekan, meni navbatdagi jangimni tomosha qiling. Sen bunga munosibsan. Ko'rdingmi? Bebaho so'zlar. Qo'lingdan keladi. Ha, yaxshi. O'ylab ko'r. Yaxshi. Oson topiladigan pullar. Oson topiladigan pullar. Bundan oson bo'lmaydi, ichamizmi? Buni nishonlash kerak, uni g'ordagi og'zini yopib qo'yish uchun. Shartnomani tayyorlab qo'y. Shartnoma bo'ladi. Va bu masalani ko'rsatib turaman. Bu qoidasiz janglar ketma-ketligini Lex kompaniyasi taqdim qildi. Lex energetika, ko'chmas mulk va zamonaviy texnologiyalar rivojlanishi jamg'armasiga kapitalni yetkazib beradi. Hozir bo'lsa studiyamiz mehmoni shaxsan Max Black. Afsonalar promotori va tushunishimizcha unda bizlar uchun ajoyib yangilik bor. Xuddi shunday, Steven. Biz bugungi kunning eng yorqin yulduzlari uchrashuvi haqida o'ylab qoldik. Yangilikni eshitishga tayyormisiz? Aniqmi? Albatta. Unday bo'lsa aytaman. Qani eshiting. 5 karra chempionlik titulli sohibi Rhys Gibbons Randy Stone'ga qarshi. U kurashchi, to'g'rimi? Ha, shunday. Max, hazillashmang. Kurashchilarni xafa qilmoqchi emasman, lekin unday qilib bo'lmaydi. Aralash jang turlari va professional kurashni taqqoslashni aytayapman. Steven, bas qiling. Tasavvuringizni ishga solib ko'ring. Oktagonda, ringda yoki istagan joyda har kim jang qilishi mumkin. Natija esa doim noma'lum. Shuning uchun hamma bu sportni yoqtiradi. Ko'zlarimga tik boqib aytingchi, Rhys Gibbonsni mag'lub etish uchun Randy Stone'da imkoniyat yoki imkoniyatning chorak qismi borligiga ishonasizmi? Ha? U zo'r kurashadi. Shunchaki yaxshi kurashgani uchungina u va MMA chempioni o'rtasidagi jang sizningcha adolatdanmi? U ahmoqlik, bema'nilik, aqldan olish mumkin. Men uni mashg'ulotlarini ko'rdim. U o'z raqiblarini har tomonga uloqtirib yubordi. Uning murabbiysi bo'lsa Deni Tikit. U haqda eshitganmisiz? Ha, afsona. Agar u shunga loyiq bo'lmaganida, afsonaviy murabbiy ham bekorga vaqtini unga sarflamasdi. Randy Stone ham anoylardan emas. U ham kuchli sportchi. Max, siz quyon va bo'rni bitta qafasga tashlab qo'ymaysiz, shundaymi? Aytishim mumkinki, bu qoyilmaqom jang bo'ladi. Ha, ro'parosa bir oydan keyinmi? Ha, shunday. Rhys Gibbons va Randy Stone yarim og'ir vaznda. Ha. Davom eting. Olam shumul jang kutilmoqda. Qanday holatdaligimni ko'ryapsizmi? Hayajonlanyapsiz. Hayajonli jang bo'lishini kutib qolamiz albatta. Ishongim kelmaydi. Ha, shunday. Aqldan ozish mumkin. Mo'jizani o'zginasi. Bu sen. Bunga o'zing erishding. Bu seni yutug'ing. Hammani ko'z o'ngida tomosha qilib o'tishyapti. Shunchaki qarab emas, tomosha qilib. Bolalar ham qarashyapti. Havas bilan xuddi osmonga qaraganday. Endi sen qahramonsan. Hammani qarshisida. Barchani. Bolaligimda reklama taxtasini sindirib, bilasanmi nima qilmoqchi bo'lganman? Afishani olib ketmoqchi bo'lgansan. Ha. Endi o'zim o'sha yerdaman. Ha, birodar. Ta'sirli. Shunaqa. Shoshma. Yig'layapsanmi? Ha? Rostdan ham yig'layapsan? Shunchaki to'lqinlanib ketdim. Shunaqa. Ko'zlaring miltirayapti oshna. Yolg'on gapirma, aldama. Ha, yig'ladim. Hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Sen ham yig'layapsan, ko'zlaringda yosh. Yig'layapman. Nima qildi? Ha, to'g'ri. Afsonalar oktagonida dunyoning eng kuchli jangchilari to'qnashuv. Rhys Gibbons tengsiz sportchi. Barcha nomdor raqiblar ustidan g'alaba qozongan 5 karra chempion. Hozirda unga kinosenariy va reklama shartnomalari taklif etilmoqda. Rhys Gibbons dunyoning eng yuqori cho'qqisida. Lekin har doim bunday bo'lmagan. Rhys kamtaringina oilada voyaga yetgan, 3 farzandning to'ng'ichi. Ota-onasi Amanda va Dante 15 yoshida halok bo'lishadi. Rhys o'z kelajagi uchun qayg'urishga majbur. Ota-onam vafotidan keyin hayot men uchun juda og'ir kechgan.
Shunda men Markusni uchratdim. U meni o'z qanoti ostiga oldi va menga zarba berishni o'rgatdi. Men o'zimni kashf qilishim kerak edi. Bunda u menga ustozlik qildi va dunyoga boshqa ko'z bilan qarashga o'rgatdi. Juda yaxshi harakat qil, yaxshi barakalla. Barakalla, yaxshi. Markus menga chinakam erkak, haqiqiy jangchi bo'lishni, yutuq va g'alabalarni to'g'ri qabul qilishni, o'zimni boshqarishni o'rgatdi. Bular men uchun juda muhim, xuddi oilam kabi. Chunki yaqinlarim uchun ham javobgarman. Ko'chalarda meni payqay boshlashdi. Oldiniga bu biroz g'alati, lekin inson ko'nikar ekan. Men ulardan qochmayman. Ular bilan suratga tushish bor yo'g'i 2 daqiqa vaqtingizni oladi xolos. Kim bo'libmanki ularni rad etsam? Ularni ko'nglini cho'ktirishga haqqim yo'q. Men bu joyni, mana shu zalni yaxshi ko'raman. Meni ko'rib yuzlarida iliqlik paydo bo'lganini ko'rsam quvonaman. Ishtiyoq ulashishni yoqtiraman. Bolalik og'ir kechganiga qaramay, hayotda o'z o'rnini topa olgan odamni ko'rishadi ular. Yaqinlarimni yo'qotsam ham o'zligimni yo'qotmadim. Men ular uchun o'rnak bo'lib qolishni istadim. Sportsiz bugungi kunimni tasavvur ham qila olmayman. Balki qamoqda yoki yerni tagida taxta qutida yotgan bo'lardim. Atrofimdagi ko'plarning qismati shunday yakun topganini ko'rganman. Shunday ekan, buni hammasi quruq gap emas. Buni hammasi jiddiy. Chin ko'nglimdan. 6-chi titul uchun o'zgacha raqib tanlandi. U kurash chempioni Randy Stone bilan bahs olib boradi. Randy dunyoning birinchi raqamli kurashchisi. U aralash yakka kurash turlari olamini ostin-ustun qilmoqchi. Men kurash olamini barcha hududlarini kesib, unga o't qo'yaman. Toki bir o'zim qolmaguncha, har birini bo'ynini qo'llarim bilan uzib olaman. Randy Stone men tanigan bilgan kurashchilar ichida eng kuchlisi. Bu aniq. U faoliyati davomida menday raqibni uchratmagan. Unga ulkan yuk mashinasi bostirib keladi. Buni hazil deb o'ylayapti, lekin u kira olmay qoladi. Mashg'ulotlarda u hammani uloqtirmoqda. Unga mashq uchun sherik topish juda mashaqqatli ish. U shunchalar faol va kuchliki, raqiblari bunga uzoqdosh bera olmaydi. Unga raqib tanlash tobora muammoga aylanmoqda. Randy afsonalar oktagonida eng muhokamali kurashchi. Aralash yakka kurash turlari va professional kurash olami parchalanib ketdi. Men Randy Stone bilan ringda bo'lganman. Tushunaman, gap jangchilar olami haqida ketmoqda va aminmanki, Gibbons xavotirda emas. Chunki kurash bu ermak, shundaymi? Lekin iroda va kuch ermak emas. Randy Stone'da bularning ikkisi ham mavjud. O'ylaymanki, nafaqat Gibbons, balki butun dunyoni larzaga keltiruvchi jang kutilmoqda. U shiddatli, chekinmaydiganlardan. Barcha muhokamalarda shu jang. Riz Randy'ga tashlanganidan keyin bunga pushaymon bo'ladi. Rizning butun hayoti bir zumda ko'z oldidan o'tadi hali. Men Randy'ning g'alabasiga ishonaman, har doim bilek. Randy raqib emas. U masxaravoz. Bu uni navbatdagi hazili xolos. Bu tasqaraga qarab kulgingni ushlab turolmaysan. Dam olish kuni tushligimni hazm qilishga bundan ko'proq kuch sarflayman. Uni xuddi pirogda yamlamay yutaman. Bundaylarni ko'p ko'rganmiz. U noshud. Odamlar professional kurashchilar tomonidan tashkillashtirilgan sahnani ko'rgani kelishmoqda. Lekin bu yerda haqiqiy hayot, chinakam sport. Uni mag'lub etishdan ko'ra Elvis Presley uchar likopchani ajdarni boshiga qo'ndirgani osonroq kechadi. Randy Stone Rhys Gibsonga qarshi nima desam ekan? Mushkul. Boshqalar qanday natija kutmoqda bilmadimmi? Rhys uni birinchi raundni o'zida yengadi deb o'ylayman. Mutaxassislar professional kurashchilar haqiqiy sportchilar emas deyishlari hurmatsizlikning o'zginasi. Rhys Gibbonsga Randy Stone'ning tishi o'tmaydi. Rhys Gibbons uni ilk soniyalarda ta'zirini beradi. Nokaut yoki bo'g'ish usuli bilan. Randy Stone'ni yaxshi bilaman. G'alabaga ishonchsiz jangga kirmaydi. Albatta, sportdagi ko'rsatkichlar muhim, lekin mashqlar haqida ham unutmaslik kerak. Ko'pchilik hayratda qolishi aniq. Men uni mashg'ulotlarda ko'p kuzatganman. Uning qo'llari gurzining o'zginasi. Bu qo'llar bilan har qanday boshni yorib tashlaydi. Tanqidchilar hayratda qolishadi. Randy Stone kurashchilar MMA jangchilariga qarshi chiqa olishlariga shubhalanganlarni og'zini yumib qo'yadi hali. Hammani e'tibori shu jangga qaratiladi. Shunisi aniqki, bu ikki olamlar to'qnashuvi bo'ladi. Aralash jang san'ati va professional kurash. Afsonalar, olamlar to'qnashuvi. Bugun suhbatdoshimiz Randy Stone. Randy, bizga vaqt ajratganingiz uchun tashakkur. Ha, shunday.
Ko'p kurashchilar siz kabi MMA dunyosida o'zlarini sinab ko'rmoqchi bo'lishgan. Lekin bildirilgan ishonchni oqlamaganliklari yoki muvaffaqiyatsizlik tufayli bu amalga oshmagan. Buni qanday ta'riflagan bo'lardingiz? Qani, aytib bering. Bu yerga turli omadsizlar haqida gapirish yoki ularni landavurliklarini muhokama qilish uchun kelmadim. Men bundan keyin qanday bo'lishini aytaman. Men shunchaki Rhys Gibbonsni ta'zirini beraman. Bu xarsang tosh, bu polat musht. Men uni taslim qilaman. Anchadan beri takrorlayman. Uni taslim qilaman. Hamma buni hazil deb o'ylamoqda. Bizni past pog'ona sanashlariga yo'l qo'ymayman. Menga yuqoridan qarashlariga umuman chidab tura olmayman. Endi siz o'z rolingizga munosib niqob taqishingizni bilamiz, lekin biz dunyoning eng zo'r MMA namoyishi. Barcha mendan qandaydir ahmoqona harakatlarni kutmoqda. Xuddiki men rang-barang ko'ylakda kelib, barchadan uzr so'rayman. Masxarabozlik ustimdan kulishlariga jim qarab tura olmayman. Qattiq hayajon og'ziga kelganini gapiryapti. Bunday mashhurligimning o'ziga yarasha sabablari bor. Men tufayli tomosha uchun haq to'lanmoqda. Mana bu haqiqat. Ishonchingiz tahsinga loyiq. Yana bir savol. Bu sizda yangi formatdagi birinchi jang, ilk mashg'ulot, a? Shundaymi? Tayyorgarliklar qanday? Hammasi joyida. O'zimga ishonchim yuqori. Men undan kuchliroqman, bahaybatroq. Tezroqman, toqatliroqman, uddaburonman. Ko'rinishim ham chakki emas. Uni nazarimga ilmay. Bu jangda Rhys titulga ega chiqishiga yetakchi mutaxassislar 10ga 1 koeffitsient berishayotganlarini tushunish kerak. Ko'rinib turibdiki, afsonalar oktagonida jangchilar uchun berilgan eng past ko'rsatkich. Bunga nima deysiz? Bo'tkish. Bukmekerlar. Odamlar o'yinni yoqtirishadi. Bu esa o'yin emas. Savollar jangga tegdi. Endi to'xtang, qayoqqa? Dasturimiz hali yakunlanmadi. Qayting. U qanday tasavvur qilgan bilmadim-u. Bu yerda Steven Drake qaltis savollar beradi. Hozir esa reklamaga navbat beramiz. So'ngra MMA jangchilar safidan Nightmare bilan suhbatni davom ettiramiz. U tez orada kelib qoladi. Mana o'zi. Yenagalari bilan kelibdi. Katta odam. Nima? Uncha ham katta emas. Qarshi olamizmi? Ha, yuringlar. Randy, tanishganimdan xursandman. Men Risman. Bu shunchaki reklama xolos. Buni ayniqsa sen yaxshi bilishing kerak. Ha. Sen bu haqda hech nima bilmaysan. Meni raqib bo'la olmaydi deb hisoblaysan. Bo'la olmaysan. Lekin bunga aql bilan yondashib pul ishlab olishingni istayman. Yo'q, yo'q, yo'q. Kel, ochiqchasiga gaplashamiz. Sen menga kerak emassan, men esa senga kerakman. Men senga mo'may daromad keltiraman. Izzatingni bil. Jona. Oy, menga qara. Yigitlar, yigitlar o'zingizni bosing. To'xta. Tasxira, masxaravoz. Ston, ketamiz. Oxirgi marotaba kulishing bu. Bo'ldi. Oxirgi kulishing mana shu bo'ladi, tasxira. Afsonalar olamiga xush kelibsiz. Show boshlandi. Biz hammamiz uchun hayajonli damlar oldinda. Otam vafotidan so'ng janglar tashkilotini boshlaganimda bu yerdagilarning aksariyati kimlar ekani yodimda unutganim yo'q. Shubhasiz bu g'oyalarni ko'mib tashlashimga ishonishar edi. Lekin bugun biz bu yerdamiz. Eng katta tarixiy to'qnashuv arafasida. Biz uddaladik. Ayni daqiqalarda 2 milliondan ko'proq tomosha huquqi sotib olingan. Shunday ekan, bu yerga kelib adashmadingiz. Demak, savollarga o'tsak ham bo'ladi deb o'ylayman. Tayyormisiz? Randy, psixologik holatingiz haqida hayajonlanyapsizmi? Holatimni ta'riflash uchun mos keladigan so'zni o'zi yo'q, bolakay. Ishonch so'zini o'zigina kamlik qiladi. Mutlaqo ishonch. Shuni bilamanki, ertaga tong otishiga shubha bo'lmaganidek, bu jo'jaxo'rasining kallasini uzib olishimga ham shubha yo'q. Bilib qo'ying, men qotilman. U esa o'z joniga qasd qilgan ahmoq. Men uni o'ldiraman. Aktyorlikni bas qilarsan balki. Sen sirkda emassan. Bu hammasi jiddiy, barchasi haqiqiy. Men seni tasavvurdagi stoldan uloqtirmayman. Sim devorlardan sakrab yugurmayman. Tushunarlimi? Bu hazil emas. Ha, hammasi chindan bo'ladi. Haqiqiy bo'ladi. Senga kulgili, shundaymi? Ha, kulgili. Hoy sen, o'zingni ahmoqona sahifangda meni mazah qilgansan. Seni bu qarashlaring hech kimga qiziq emas. Hammangizga bu shunchaki ko'ngilochar namoyish, reklamani bir ko'rinishi. Randy Stone'ni qafasda raqsga tushirish deb o'ylayapsiz. Lekin tez orada men Rhys'ni arqon kabi tugib qo'yganimda, uni sochilib yotgan jag tishlarini terayotib kulgini unutasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yetarli. Yana savollar bormi? Rhys, biror yangi uslub o'rganish uchun buyuk kurashchilardan birontasini jangini ko'rdingmi? Masalan, Rodney Piper yoki yoqimtoy Rodney Savage. Bashkanalikni bas qiling, hazillashmayapman.
Ben bunu maydalab tashlayman. U qil usida turibdi. Men bu yerdan chempionlik kamarini olib ketaman. Men dunyodagi eng baquvvat erkakman. Aralash yakka kurash cho'qqisidagi. Buni rad etib ko'ring-chi. Albatta ko'ramiz. Biz va yana 20 ming londonliklar oyoqchalaring mitti poyazalingda qaltirashini ko'rishadi. Kallangni sug'urib olaman. Shunda ikkita jumlani ham yasolmay qolasan. Bo'ldi, yetarli, bas qiling. Va nihoyat barcha orziqib kutgan jang kuni yetib keldi. Rhys Gibbons Randy Stone'ga qarshi olamlar to'qnashuvi. Bu yigitlar shu kungacha bir-birlarini ta'qirlab kelishdi. Ular o'rtasida katta ziddiyat mavjud. Ha, chiptalar bir soatga qolmay sotib bo'lindi. Agar ularning faoliyatiga nazar solsak, bir ulkan tafovut bor. Rhys Gibbons mutlaq g'alabalar sohibi, Randy Stone esa buning aksi. Bu Randy Stone'ning ilk professional jangi. Hamma joyga jang uchun katta hisob deb yozilgan. To'g'ri aytasan, Jimmy. Tizza. Yaqinlashish, tizza. Kok. Yana bir marta. Yana bir marta. Tizza. Yaqinlashish. Tizza. Ha, u ajoyib. Kayfiyatlar qalay? Jangavor. Sendachi? Bu masxaravozni maymunday o'ynataman hali. Barakalla. Faqat bitta iltimos, shoshilma. Men ham biroz zavq olay. Harakat qilaman albatta. Oson topiladigan pullar. Ha, ha, ha. O'zingni ko'p urintirma. Biror nima kerakmi? G'alaba uchun shampan vinosi. Yaxshi, faqat jangdan so'ng. Ha, Don Perion bo'lsa nima? Kelishdik. Omad. Yaxshi, ajoyib. Yaxshi, sizlarni chalg'itmayman. 2-3. 2-3. 2-3. Bugungi jang muhokamalari internet olamini portlatib yubordi. Bunday ziddiyat hali kuzatilmagan nazarimda. Shubhasiz Bobby, Stone'ga shaxs sifatida ko'p savollar tug'ilmoqda. Randy'ga kurashchi sifatida qaraymiz, lekin Cincinnati'da o'smirlik paytlari boks bilan shug'ullanganini ko'pchilik bilmasa kerak. O'sha vaqtlar u uchun eng samarali bo'lganini ta'kidladi. Bu chaqiriq uni bugun bu yerga olib keldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz sen bilan, olg'a Riz. Xo'sh, janoblar, qoidalar bilan tanishsizlar, shundaymi? Raqibda savollar bormi? Chempiondachi? Bir-biringizga hurmat. Masxaravoz. Mana kurashchilar ishorasi. Aftidan Randy Stone umuman qo'l uzatmaydi. Jang. Stone tizza zarbidan boshladi. U bir soniya ham kutgani yo'q. Randy bir qancha zarba yo'lladi, lekin unga texnika yetishmayotgani yaqqol ko'rinib turibdi. Anchagina noaniq. Zarbalar havoga ketmoqda. Rhysning qo'llari ko'tarilishini ko'rmoqchiman. Jiddiyroq, qo'llaringni ko'tar. Randy, bo'la qol! Maynavozchilikni yig'ishdi. Randy, uni hal qil! Bu professional va havaskor o'rtasidagi jangga o'xshaydi. Rhysning zarbalari aniq va texnikasi yuqori. Randy bo'lsa nomiga zarba bermoqda. Ha, vaziyat Randy Stone'ga qarshi ko'rinadi. Rhys uni simdevorga taqab hujumini davom ettirmoqda, yanada tezlashmoqda. Xuddi shunday, Bobby. Rhys jadallashmoqda. Hozirgina aylanib oyoq bilan zarba berdi. Rhys Stone'ni qo'g'irchoqday uloqtirmoqda. Qani Mitvoy? Randy unga bu qadar yugurib tashlandi. Endi u Rhysni devorga siqib urmoqda. Lekin Rhysni ag'darish oson emas. Randy! U simtorga osilib oldi. Randy simtorga yopishib oldi. Afsus, bu yerda kurashdagi kabi 5 soniya qolmagan yo'q. Rhys, sim devordan qoch. Uloqtir uni, uloqtir. Bola qol, Randy bolakay. Randy ustunlikni qo'lga kiritdi. Bosim o'tkazishni kamaytirmayapti. Rhys haligacha qurshovdan chiqa olmaganidan hayratdaman. Endi tek down usulini amalga oshirdi. Rhysning faoliyatida bunday ayanchli holat ikkinchi marta kuzatilmoqda. Men hayratdaman, Bobby. Rhys Gibbonsni ag'darish bu qahramonlik. Bu Danny Ticketga xos uslub. Raqibni sim devordan foydalanib xavfsizlantirish. Xuddi hayvonlar jangiday. Randy ikkinchi tek downni amalga oshirmoqda. Rhysning kuch ishlatishiga, Rhysning ojizlik qilayotgani meni
meni lol qoldirmoqda. Harakat qilsang-chi, bo'la qol. Yeni tiket kuchni faqatgina namoyish qilish kamlik qiladi deganida, nimani nazarda tutganligi namoyon bo'ldi. Rendi hozirgina juda uslubida yengilroqtirish uslubini qo'llaydi. Bo'la qol, masofani uzoqlashtir. Reese o'zini o'nglab oldi. Ko'rib turganingizdek, Stone'ning himoyalanmagan bosh qismiga mohirona tirsak zarbasini berdi. Qimirlasang-chi. Navbatdagi takedown. Bugungi uchrashuvda bu 4-inchisi. Ishongim kelmaydi. Jang do'postlanishga aylanib ketdi. Rendi hal qiluvchi zarbalarni bermoqda. Rendi o'z ustunligini namoyish etmoqda. Reese'ning ahvoli tang. Qani uloqtir. Uloqtir uni, barakalla. Dahshat. Yo, xudoyim. Reese'ning oyoqlari uni tutib tura olmayapti. U juda ham holdan toygan ko'rinadi. Qani Reese, qo'llaringni tushirma. Rendi, tashabbusni yo'qotma. Hujumda davom et. Reese ajoyib zarba berdi. Yana bitta. Reese avvalgi holatiga qaytayotgan ko'rinadi. U masofani saqlayapti. Stone'ni o'ziga yaqinlashtirmagani ma'qul. Qo'llarini teparoq tutish kerak. Mana shunday. Rendi zarba yo'lladi. Ha, Reese yengildi. Ko'zlarimga ishonmayman. Nokaut. Jang nihoyasiga yetdi. Bu qafasda men ko'rgan janglar ichida eng g'aroyibi. Yo, xudoyim, u endi hakam bilan olishmoqda. Reese qayerda ekanini tushunmay qoldi nazarimda. Hakam Reese'ni o'ziga keltirishga harakat qilmoqda. Bo'ldi, bo'ldi, nokaut, o'zingni bos. Bo'ldi. Show tariqasida boshlangan jang Reese va uning jamoasi mag'lubiyati bilan yakunlandi. Bu afsonalar tarixida eng shov-shuvli kecha bo'lib qoladi. Balki MMA tarixida ham. Jang bunda yakun topishini hech kim taxmin qilmagan bo'lsa kerak. Men sizlarga aytgan edim. Sizlar kulgan edingiz. Buni qarang, muxlislar olqishi, hayqiriqlar. Bular Rendini xursand etmoqda. Stone'ga bu yoqyapti. Rendi Stone davriga xush kelibsiz. Wow! Xonimlar va janoblar, birinchi raundning o'zida avvalgi chempion nokautga uchradi. Yangi afsona va og'ir vaznda jahon chempioni Rendi Stone. Boy. Men nima degan edim? Men nima degandim sizlarga? Xo'sh, endi kim masxara bo'z? Rizqi biz masxara bo'z. Men esa jahon chempioniman. Nega kulmayapsiz? Kulinglar! Bugun butun Londonni lol qoldirdim. Ahmoq to'nkalar. Men kulgi bo'ldim. Onasi urushib bergan bola kabi yig'lamoqda. Ta'zirini yegan barzangining ahvoli.
oziq-ovqat do'konida onasini yo'qotib qo'ygan bola yig'lamoqda. Odamlar shunaqa. Yur, uxlaymiz. Yana biroz o'tiraman. Reis, bugungi tashrifing uchun minnatdormiz. Ahvollar qalay? Mag'lubiyat oson emas. Ha, tushunaman. Shifokorlar nima deyshti? Oktagonga qaytishing uchun qancha vaqt kerak? Bunga ehtiyojim yo'q. Istagan vaqt qaytishim mumkin. Tiklanib olsang yomon bo'lmasdi, reis. Jiddiy jarohatlar yo'q, shunday ekan imkoniyat bo'lgan zahoti qaytaman. Seni hurmat qilaman. MMA jamiyati seni hurmat qiladi, lekin kasb axloqi borasida savollar bor. Aytishlaricha, Stone'ni jiddiy qabul qilmaganliging uchun shu ahvolga tushibsan. Qo'ysang-chi, Steven, bas qil. Mana qara. Agar men g'alaba qozonganimda lommim deyishmasdi. Biroz bo'shashgan paytim meni ag'darishdi. Shu xolos. Bor yo'g'i tasodifiy zarba. Bu aralash janglar tarixida eng katta mag'lubiyat shundaymi? Bu ko'proq senga ma'lum, Steven. Senga revansh berishsa, qanday revansh bo'lishini xohlar eding? Hammaga ma'lum, men eng ko'p kamarlar egasi edim, to'g'rimi? Menga bo'lsa, filmda ko'zga ko'rinmas kichkina lavha berishdi. Jack Thorne. Reis, sen ijtimoiy tarmoqlarni kuzatmaysanmi? Yo'q, menga qo'ng'iroqlarning o'zi yetarli. Buni ham qo'shimcha qilmoqchi emasman-u. Aktyorlardan birining Twitterda yozishicha, nojo'ya xabarchi bo'lish niyatim yo'q, lekin seni almashtirishdi. Yangi tanlov bo'lmoqda. Nima? Twitterdagi ma'lumot. Telefoningni yo'q. Lekin sen orqangda igna sanchib turganingni ko'rishgan. 5-sinmi bu? Keyin sen buni tasodif deyapsanmi? Sen Vegasga oyimchalaring bilan bordingmi? Keyin bilishingcha bu drotik emas, shprist ignasi ekan va u senga 5 marta sanchildi. Bu jiddiy, tushunyapsanmi? Va sodir bo'ldi. Shunaqami? Endi bo'lsa, uyinga bor, oilangni oldiga. Xotining ertalabdan menga 100 marta qo'ng'iroq qildi. Qiziq, nimaga senga emas? Chunki telefoning o'chirilgan. Nima uchun telefoning o'chgan? Chunki 10 ta yotoqxonani o'zingniki qilib olgansan. Quvvatlagichga sharoiting bor-ku. Xullas, uyinga bor, meni qo'ng'irog'imni ko'r, senga qo'ng'iroq qilib, matbuot anjumani kunini aytaman. Steven Drake. Shoshuvli intervyu. O'z hayoting haqida gapir. Janglar aqldan ozib qolishingga yo'l qo'ymaganligini ayt. Bu seni xavfsizligingni ta'minlaydi, lekin 2 yilga chetlashtirilasan. Qocha olmaysan, ammo qaytganingda yanada kuchliroq bo'lasan. Ungacha yana bitta farzandli bo'lishing mumkin. Taksi chaqir. O'zing haydama. Yana bir mashina tagida qolgan ayolni keragi yo'q. Bunday vaziyatni chetlab o'tish ancha qiyin, to'g'rimi? Tushundingmi? Bora qolimda. O'zingni ehtiyot qil. Rahmat, Karlos. Ha, aytgancha. Iltimos, faqat Dubayda paydo bo'lib qolma. Maylimi? Ofsir. Bemanalikni o'zginasi. Men qo'yildim. Meni filmdan chiqarib yuborishibdi. O'zim ham hozir bildim. Hatto Steven Drake'ni barchasidan xabari bor. Birinchi bo'lib sen bilishing kerak emasmidi? Senga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Nima bo'ldi o'zi? Bu filmda seni qahramoning dunyoning eng kuchli askari. Endi vaziyat o'zgardi. Bu meni birinchi mag'lubiyatim. Bilaman, men bilaman, Riz. Mamo, seni mag'lubiyating emas, qanday yutqazganingda. Seni ko'zing yoshlandi. Hakamga qo'l ko'tarding. Matbuotga shu kerak. Bu jangga hamma yutuqlar tikilgan edi. Odamlar tez unutishadi. Menga revansh tashkil qil. Hali erta. Biz qaytishimiz kerak. Menga revansh tashkil qil, Reji. Aminmisan? Qancha erta bo'lsa shuncha yaxshi. Layla Ali mehmon bo'lib keladi. Ha, albatta, birinchi qator. Ajoyib. Idris Eluba 10 ta so'rayapti.
O'nta? O'nta o'rinmi? Qiziq qolligini qara. Ha, mayli, yaxshi, yoz. Birinchi qatordami? Albatta. Peter Andre? Yo'q, aslo. Salom, Max. Reji. Bir daqiqa vaqt topiladimi? Bo'lmasam-chi, hatto ko'proq. Ko'rinishing ajoyib. Rahmat, seniki ham. Salom, Fred. Ishlar qalay, Reji? Yomon emas, asta-sekin. Kayfiyating yaxshi? Ham boshqa ilojim yo'q. Har tarafimda homiylar, to uyqumda ham. Tabriklayman. Rahmat. Bu jamoa yutug'i. Revanshga nima deysan? Albatta ha. Bizga bu juda kerak. Riz ertaga chiqishga ham tayyor. U hammaga buni tasodif ekanini isbotlamoqchi. Ha, tushunarli. Ya'ni tushunarli. Bajaramiz. Max. Xullas, Stone o'z vazn toifasini o'zgartirgani uchun u endi og'ir vaznda Ferguson bilan jang qiladi. Chempion chempionga qarshi. Nima ham derdik? Uni ayblab bo'lmaydi. Hamma u bilan jang qilishni istayapti. Shu sabab Risni men Nightmare'ga qarshi qo'ymoqchiman. Nightmare? Ha, biz u bilan shartnoma tuzdik. Lekin bizga Stone kerak. Ha, lekin men Stone'ni taklif qilmayapman. Men doim sen tomon bo'lganman. Bor yo'g'i 3 hafta oldin aniq bo'lgach jang qildik. Ha. 2 hafta oldin vaznni oshirdik. Sizlarga gap yo'q. Vaznni oshirdik, kamaytirdik. Riz har doim birga edi. Shunday. U 5 marta o'zini oqladi. Ha, u bunga loyiq. Reji. Stone va Ferguson jangi qancha turishini ikkalamiz ham yaxshi bilamiz. Hammasi tushunarli, lekin biz hozir adolat haqida gapiryapmiz. Adolat? Janob Rogersning o'yinchoqlari do'konimi? Balki bolalar bog'chasidir. Yaxshi. Biz yutqazib qo'ysak-chi? Demak, unga ishonch susaygani? Max, gap ishonchda emas. Men realistman xolos. Quloq sol, Nightmare jiddiy raqib. Ketma-ket ikkinchi mag'lubiyat o'ta xavfli. Biz uchun juda yomon tanlov. Stone'da ortiqcha vazn bo'lsa, uni kamaytirishga majburla. Majburla? Biror yangi titul o'ylab top. Buni iloji yo'q. Max, kompaniyani kim boshqaradi o'zi? Men bilgan Max Blake bundaylarni ta'zirini berib qo'ygan bo'lardi. Omading bor ekan, Max Blake yaxshi kayfiyatda. Yo'qsa sen ham adabini berib qo'yardi. Quloq sol bolakay. Biz 100 yildan beri tanishmiz, shundaymi? Bilaman, o'z vazifangni bajaryapsan, lekin meni jahlimni chiqarma. Men ham shunday qilyapman, ya'ni o'z ishimni. Stone va Ferguson jangi allaqachon belgilab bo'lingan. Demak, senda ikkita yo'l bor. Agar Risning g'alabasiga ishonsang, Nightmare'ga qarshi olib chiq. Xo'sh. Ikkinchisi-chi? Zaxiraga o'tasizlar. Tushunarli. Xo'p, Max, rahmat. Hammasi yaxshimi? Ha. Aniqmi? Albatta. Unday bo'lsa ko'rishguncha. Xayr, ko'rishguncha, Fred. Rizki salom ayt. Qo'ng'iroq qilaman. Xayr. Yana kimlar qoldi? Demak, Drake. Hazillashyapsanmi? Uni qayerga? Kimni yoniga joylasak ham bizdan nafratlanishadi. Davom etamiz. Rayanlar juftligi. Ular kelishadimi? Ha, ikkalasi ham. Unda bittasini birinchi qatorga belgiladim. Rayan Gosling bo'lsa men oldimga. Aslo, hech qachon. Markus, Max bizga boshqa jang bermayapti. Aytsang-chi unga. Ha, Markus, shunday. Unda kutasan. Bir yilga cho'zilib ketishi mumkin. Unda bolaga qarashni o'rganadi uyida. Stone va Ferguson jangidan keyin uni haqoratlay boshlasang, revansh olamiz. Men bir yil kutolmayman. Biz Nightmare bilan jang qilmaymiz. Nimaga? U uncha mashhur emas, yana xavfliroq, tushundingmi? Ha. Ochig'i bu sen uchun yaxshi jang bo'lmaydi. Chempion bo'lganimda ham u bilan jang qilgan bo'lardim. Nima farqi bor? Chempion bo'lganingda bunga arzirdi. Ha, tomosha uchun to'lov, tomoshabin, shou, hammasi ko'proq bo'lardi. Men undan qo'rqmayman. U och, xatarli. Ha. Yaqinda u raqibini peshonasini yorib tashladi. Endi u nogiron. Riz, Maxning nayranglarini ko'rmayapsanmi? U o'z jangchisini tarbiyalash uchun sendan foydalanyapti. U seni bo'rlar ichiga tashlayapti. Men o'zim bo'raman. Sen meni eshitmayapsan. Biz bu jangga rozi bo'lmaymiz. Shunday deyishini bilardim. Men ketdim. LA'ga borib, mashg'ulotni o'tkazaman. LA? Ha, Los Angeles. Senga shu Los Angeles kerakmi? Ey, hazillashyapsanmi? Riz! Azabiylashishga majbur qilyapti. Navbatdagi tizza zarbasi va nokaut. Hammasi shumi? Juda-juda kuchli zarba bo'ldi.
Rakib zarba berishda davom etmoqda. Hakam ularni ajratib sanashni boshladi. U jang bunday tez tamom bo'lganidan norozi. Bu juda ham kuchli zarba edi. Bechora o'zini tutishini qarang. Uning o'zi ham buni kutmagan edi, chog'i. Every day just the same, wake up train, feel the pain, lift that weight up off the block, cause I'm never gonna stop. I'm physically intimidated, never leave your broke ass waiting, looking for my next opponent, now it's time to push up on it, let that shit roll on the mat, double leg out on your back, no problem making weight. 5 kilogram ortiqcha. Parvozda ortiqcha vazn to'plaganga o'xshayman. Qo'ysang-chi, bo'lma qurbaxona. Sen profesionalsan, ketik ishlash kerak. Velotrenajyorga qayt, bor. Yana biroz harakat qil. Toni. Men tugatmayman. Biz tugatamiz. Yo'q. Riz, u bunga arzimaydi. Biz buni to'xtatmaymiz. Tur, davom ettiramiz. A little too strong, like a python in an octagon. I'ma hunt you out, cause there ain't no quit. My face and mark, cause I don't get hit. Try to take me down, I'll pop right up. I'll run through you like a dump truck. I lift, I roll, I bob, I weave. I do it all to protect my dream. I'ma take that title, defend it too. That's 8 straight wins, that's how we do. I hear the crowd, I like that sound. Now I'm the top dog, pound for pound. Technique down, my skills be quick. You think you special, I'll make you quit. That UFC go, give me a taste. Where's Dana White? Put the battle on my waist, go. When I rock up. Yana biror narsa qoldimi? Yana kilogram tashlaysanmi? Toni, bo'ldi deyapman. O'zi aytsin. Gapir. Boshqa ter chiqmayapti. Bo'ldi, Toni. Foydani 20% ni berishingni bilasanmi? Ha. Mayli. Meni haqqim o'sha. Nima bo'ldi? Doim alohida xonam bo'lardi. Imtiyoz faqat chempionlarga. Pay uzilishimi? Shifokor 2 oy dedi. Yaxshisi 3 oy, har ehtimolga qarshi. To'g'ri, Max. Yo, xudo, jiddiy jarohat-ku. Sen yaxshi jang qilding, yigitcha. Bu hakamlar g'irt ahmoq. Ularga hali ko'rsatamiz, to'g'rimi? Lekin qo'yilating, mana mukofoti. Salom, qalaysan, Toni? Salom, yaxshiman, Max. Vazn muammo bo'lyapti. Nima bo'ldi? Juda qiyin masala. Og'ir vaznga o'tkazayman. Kerak emas. Bu yerda chinakam mahluqlar, bahaybatlar. Bu qaytarilmasligi kerak, Riz. Bilaman. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Edni saralash finaliga olib chiqdim. Bo'lishi mumkin emas. Zo'r-ku. Birinchi jang. Qalay o'tdi? Ochkolar hisobiga mag'lub qildim. Tabriklayman. O'rganib ketasan. Tabriklayman. Men Markusman. Toni. O'zingni ko'rsat. Tabriklayman. Markus shu ekan. Ha. Ko'rinishidan jiddiy, soch turmagi o'zgacha.
Riz chinakamiga do'pposlanyapti. Nightmare uni sim devorga siqib turibdi. Riz bolaqol javob ber. Riz Los Angelesda murabbiylar olamda mashhur Tony Gani bilan mashg'ulot o'tkazishga qaror qildi. Tony qattiq bezovta ko'rinadi. Oy, kim endi kulgi bo'lyapti? Randy Stone ham tomoshabinlar qatorida. Og'ir vazndagi titul uchun Stone va Ferguson jangini tomosha qilish huquqi uchun juda ko'p pul to'langan. Kim kafasdan masxarabozday harakat qiladi? Jim O'ter Tonka. Murabbiyni almashtirish jiddiy qadam. Masofani saqla, kechiklar, nafasini rostla. Nightmare bilan uchrashuv oldidan bunday qilishga arzirli sabab bormikan? U yerdan qoch, Reis. Nima qilyapsan o'zi? Faoliyatida ilk bor Reis vaznini o'zgartirdi. Nightmare iltifot ko'rsatib, oraliq vaznda bu jangga rozi bo'ldi. Men buni iltifot demagan bo'lar edim, Bobby. Uni bahaybatligini qara. Buni jangam deb bo'lmaydi. Riz raqibini chalg'itib, Joey Jitsu uslubini qo'llamoqda. Riz, bu yerda bu narsa hech kimga kerak emas. Tomoshani beliga tepding, sotaniki. Tor o'rningda, yalpayib yotmasin. Nightmare Rizni ortiqchasiga kalaka qilyapti. Bolaqol! Hakam o'rtaga tushib uni turg'azmoqda. U Rizni tik holda urushishga chaqirdi. Tomoshabinlar jangni bunday davom etishidan norozi. Riz unga ko'rsatib qo'y, olg'a. Riz, javob qaytarsang-chi? Riz, chiq burchakdan qoch. O'rini! Rizning ko'rinishidan go'yo u bu yerda bo'lishni istamagandek. U hatto zo'rg'a harakatlanmoqda. Unga nimadir bo'layotgani aniq. Nightmare qo'llarini ko'tarib odamlarni qo'llamoqda. U Rizni mazaq qilishdan davom etdi. Olg'a, bo'la qol. Hech bo'lmasa bir marta ur. Stone o'rnidan turib Rizga bir nimalar deb baqirdi. Bo'la qol. Muxlislar Riz Gibbonsni o'ziga kelib hujumni boshlashga chaqirmoqda. Qani hujumga o't, uruna, bo'l, olg'a Riz, bo'la qol. Bo'la qol, Riz. Riz ehtiyotkorlik bilan hujumni boshladi. Nightmare ham zarbalar yog'dirib javob qaytardi. Bu meni chindan ham xavotirga solyapti. Qaniki. Hoy Riz, birga jang qilamizmi? Yoqimtoyingizga bir qarang. Knockout. Qarshingizda yarim og'ir vaznda sobiq afsonaviy janglar chempioni Riz Gibbons. Nokautdan keyin buni so'rashni yomon ko'raman-u, lekin Riz, hozir nimalarni his qilyapsan? Men bu yerda keragicha uzoq bo'ldim va hammadan zo'r jang qildim. Meni oktagonda boshqa ko'rmaysizlar. Ya'ni sportdan hozirning o'zida ketmoqchimisan? Men arosatda emas, eng kuchli bo'lish uchun kelganman. Endi unda emasman. Shunday ekan, yangi murabbiyim Tony Ganga minnatdorchilik bildirmoqchiman. U qayerga ketdi? O'tgan vaqt davomida seni e'lon qilish men uchun sharaf bo'lgan, Riz. Seni bu tarzda yakunlayotganingdan afsusdaman. Senga omad tilaymiz. Xonimlar va janoblar, Riz Gibbons. Qayerga ketib qolding? Bu axlatdan uzoqroqqa. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'noda? Ketayotganingni bilganlar safida oxirgilardan bo'lganimdan xursandman. Vaqtimni bekorga sarflading. Nimaga oldimga kelding? Nimani ustida ishladik? Nimani o'rgatgan edim? Hech narsa qilmading. Hech narsa. Senga nima bo'ldi o'zi? Men ketdim bu yerdan. Omad. La'nati. La'nati. La'nati.
Sen million kilometre olislardasan. Men boshqa harakat qilmayman, Elli. Endi nima bo'ladi? Biz istaganimiz bo'ladi. Orzu qilgan fermamizni sotib olsak bo'ladi. Men quyon boqaman. Quyonlarni nima qilamiz? Orzuimizni amalga oshiramiz. Riz, mana buni uchrashuv desa bo'ladi. Senga bu yoqmasligini bilaman, Rory. Lekin menga pul kerak. Riz. Hisobingni qachon tekshirganing esingdami? Men bunaqa narsalarni tushunmayman. Bo'yningacha qarzdorsan. Bo'lishi mumkin emas. Bu haqiqat. Qarilik zaxira hisobidachi? Ular tugagan. Shvetsariyadagichi. Mana qarachi. Sen xabardor bo'lib turishing kerak edi. Men seni otang emasman, maslahatchiman. Unda nega maslahat bermading? Nima? Seni bitta yagona ishing pullarimga ko'z quloq bo'lish edi. Xo'sh, ular qayerda? Qayerda pullarim? Yo'q, sen meni eshitmayapsan. Qani o'tir, Riz. Riz, o'tir, iltimos. Endi quloq sol. Seni xarajatlaring juda ham katta. Xomiylik to'lovlari va hokazo. Tomosha uchun to'lovlar kamar bilan olib qo'yilgan. Birinchi klassda oilang bilan Los Angelesga qatnashing. Nightmare bilan jang hech kimga keraksiz. Tushundingmi? Pul kelish to'xtasa, tez orada ular tugaydi. Buni tushunishing qiyin emas. Seni neft ishlab chiqarish kompaniyasiga samarasiz sarmoyalaring bir yilga bormay kuyib ketgan. Ogohlantirmaganmidim? Ogohlantirmaganmidim? Men u hayotga qaytmayman, Reji. Bilaman. Elli aqldan ozadi. Endi nima qilaman? Unga to'g'risini ayt. Aytganing yaxshi. Bu rostdan ham haqiqiymi? Bunaqasini boshqa topa olmaysiz. Uni nega sotyapsiz? Hisobimga o'tkaza olasizmi? Ha.
Mana. Rahmat. Tanishkarimda xursandman. Siz nima xursingizman? Men ham katta muxlisingizman. Salom. Jeremni sevimli qahramonisiz. Ismi Kayl. Sen ham aytsang-chi. Sen ismi nima? Jerem. Men ismim Jerem. Men esa Derren. Anderson bilan jang mo'jizani o'zi. Yo, kimni uchratganimni ko'r. Kayl, biror narsa deb qo'yunga. Yo, Kayl, maktabga bor bolakay. Aqlli bola bo'l. Rahmat. Seni juda qadrlaymiz. Rahmat. Rahmat. Barakalla. Hammasi uchun rahmat senga. 5 karra chempion. Barakalla 5 ta. Buni hech qachon unutmayman. Aman bo'l. Xayr. Xayr. Xayr do'stim. Rahmat. Seni ko'rganim zo'r bo'ldi. Xayr. Riz, keyin ketdik. Quloq sol. Tongga 6:30 hozir. Bilaman. Ferguson bilan jang bo'lmaydi. Nima? Ha, bu sening imkoning. Revansh olishimiz mumkin. Men sportdan ketdim. Qaytasan. Bu nima deganing? Ertalabdan Maxga qo'ng'iroq qildim. U nima dedi? U hali qaytib qo'ng'iroq qilmadi. Uni ko'ndirish kerak. Jangga 3 haftadan kam qoldi. 1 hafta qolganda rozi bo'lgansan. Qayta qol endi. Xayolimda boshqa narsalar. O'zgartir. Bu sening imkoning. Ishonaver. Istamayman. Bu nima deganing? Kimsan o'zi? Do'stimni nima qilding? Kechir, Reji. Yeshikni topib olasan. To'xta, to'xta, Reis. Sen unda emasan, ha? Sen erkaksan, ojizlik qilma. Kel, o'tirib kofe ichib gaplashib olamiz. Reji. Ket bu yerdan. Kerakmasligiga aminsan? Ha. Rad etishing sababi nima? Eli. Nimaga buni rad etyapsan? Sababini aytiris. Buni boshqa istamayman. Nima uchun? Men qo'rqyapman. Va nihoyat buni tan oldingiz. Men butun borlig'imni bag'ishladim bunga. Bizga. Hammasidan voz kechdim. Umrimni shunga sarfladim. Bilasanmi nima uchun? Chunki senga ishonaman, Riz. Yerga kelishga qanday haddin sig'di? Yo'q. Gapimni hali eshitmading. Eshitishni istamayman. Javobim yo'q, Reggie. Max, Max, menga ishon. Bu bizning jangimiz. Ey, xudo, aql bo'lmasa befoyda. Siz 2 marta yutqazdingiz, keyin rasman sportdan ketdingiz. Ko'zimdan yo'qol. Hammasi hal bo'lgan. Max, quloq sol. Iltimos, Max. Bu xato edi. Reggie, bo'ldi, meni tinch qo'y. Menga faqat 1 daqiqa ber, iltimos. Qachon? Gapimni aytaman, ketaman. Qo'rqchilarni chaqirishim kerak. Nima sababdan? Sababi bor. 100 marta qo'ng'iroq qilgansan, ta'qibing uchun qamashadi. Javob berganingda buncha qo'ng'iroq bo'lmasdi. Reggie,
Riz uchun qo'limdan kelganini qildim. Ha, ha. O'sha jangda yengilib, u qalbimni vayron qildi. Uni yaxshi ko'raman, lekin orani ochiq qilish vaqti keldi, tushunarlimi? Bu biznes. Max, to'xta. Suhbatni davom ettiramiz. Quloq sol. Yaxshi, yarim daqiqa vaqting bor. Bo'la qol. Shunisiga ham rahmat. O'zing ayting, omadsizlik tarixiga qiziqasan, shundaymi? Afsonalar tarixi, hatto MMA tarixida ham undan battar omadsiz bo'lmagan. Birinchi jangda Riz tengsiz edi. Chaqmoqdagi shiddatli janglardan keyin uni jahannamga uloqtirishdi, lekin u qaytdi. Sen ham u yerda bo'lgansan, bilasan. O'zgacha yo'l tutish vaqti keldi. Ertayu kech mehnat, tinimsiz harakat va g'alaba. Unga hech kim tikmaydi, shundaymi? Lekin 3 haftada hamma chiptalarni sotishga yordam beradigan bu maydonda bitta nomzod bor. Bu Riz, rozimisan? Rozimisan? Max, shunchaki o'z vazifamni bajarishni istayapman. Sen kabi, shundaymi? Qo'limdan kelganicha, to'g'rimi? Xo'sh, nima deysan? Vaqting tugadi. Salom, kayfiyatlar qalay? Salom, sizni ko'rganimdan xursandman. Iltifot uchun rahmat. Taklif qilganingiz uchun tashakkur. Rahmat, kelganingiz. Arzimaydi. Xo'sh, Max, har safar studiyamizga qiziqarli yangiliklar bilan kelasiz. Fergusondan xabar bormi? Uni jarohati jiddiy emasmi? Nima bo'lyapti o'zi? Nima ham derdim, xunuk holat. MRT natijalaridan shunisi ma'lumki, Ferguson o'yindan chiqdi. U jangni o'tkazib yuboradimi? Ha, shubhasiz. U 9 oyda qaytadi, agar ko'p bo'lmasa. Demak, portlashdan so'ng asosiy uchrashuvlar dafn etiladi. Ha. Bu yoqqa rejalar qanday? Rejalar biznes uchun eng moslari. Shou davom etadi, to'g'rimi? Xo'sh, xo'sh, demak, Randy Stone'ga raqib bor. Ha, bor. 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 O'ylashimcha, 3 haftadan keyingi jangda Randy Stone uchun raqib. Ayta qol. Randy Stone Riz Gibbons bilan jang qiladi. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Men hozirgina maoshimni bir qismini yutkazib qo'ydim, attang. Bir dunyo yangilikni to'satdan sochib yubording. Birinchisi Riz Gibbons qaytmoqda, ikkinchisi u endi og'ir vaznda. Tilim aylanmay qoldi. Bu yangiliklar ichida eng zo'ri. Gollivudda emasmiding? Men bunga loyiqman. Menga Stone bilan revansh jangi taklifi tushdi. Eshitdim. Menda umid qolmadi. Hech kimdan. Sen qanday fikrdasan? Senga meni fikrim muhimmi? Nightmare bilan urushmasliging kerak edi. Ha, bilaman. Ko'ngilni aynitadigan jang bo'ldi. Meni ranjitding, Riz. Bilaman, Markus. Men bilmoqchiman, uni yenga olamanmi? Ingraganingni eshitsam, Gollivudcha maqtanchoqlikni ko'rsam, o'zim seni ta'siringni beraman. Meni tushundingmi? Uni pastga uloqtir. Bu unga noqulay. Unga qiyinchilik tug'dirishing kerak. Riz, g'alabaga erishish uchun texnikani oshirishing kerak. Qizimdan ko'nglim to'q. Uni shuhratga yetishish uchun yana bir imkon berib, himmat ko'rsatmoqchiman. Mehribonlik, saxiylik to'g'risida tiling qurib qolguncha gap sotishing mumkin. Men usullarni bilaman, men zarba berishni bilaman, seni qanday uloqtirishni bilaman. Seni hammasida ortda qoldiraman, tushunarlimi? Zarbada, hujumda, kurashda, xullas hammasida ortda qoldiraman seni. Shaxmatda ham, shashkada ham ortda qoldiraman. Endi hech qanday tasodif, hech qanday hazil yo'q. Jangga jiddiy kirishib seni axtaraman.
Menda qurollarning butun jamlanmasi bor. Ularni senda sinab ko'raman. Jang oqshomida haqiqiy risni ko'rasan. O'tgan safar qayerda xato qilganimni yaxshi bilaman. Bu gal o'z rejam bilan borib, uni amalga oshiraman. O'shanda seni hammaning oldida yer bilan bir qilganman. Men amaldagi chempionman, tushunyapsanmi? Men eng chaqqoniman. Bu hayotingdagi eng qo'rqinchli jang bo'ladi. U sendan kuchliroq. U sendan ustunroq. Lekin senda katta yurak bor. Sen yakka kurashlar ustasisan. Mitchell bilan jang esingdami? Ha, sen uni nokaut qilgansan. Ha. Natijada birinchi jangimiz unchalar muvaffaqiyatli bo'lmagan. Yo'q. Men unga yetarlicha baho bermadim. Seni xatoingni qilganman. Lekin bu qadar og'ir emas. Ha. Xullas, uyga qaytganimda hammasini yaxshilab o'ylab ko'rdim. Xuddi senday. Sen undan kuchliroqsan. Senda tajriba ko'proq. Mehribonlik ham. Mehribon hamsan. Bularni hammasini ko'rsat. Shunda u senga teng kela olmaydi, tushundingmi? Seni qo'lingdan keladi. Va nihoyat hammamiz kutgan revansh jangi. Randy Stone va Rhys Gibbons jangi 2. Yaqindagina Nightmare bilan bo'lib o'tgan jangdan so'ng Rhysning favqulodda sportdan ketish haqidagi qarori hammani lol qoldirgan edi. Mana u yuqori cho'qqini qayta egallab o'z obro'sini tiklamoqchi. Rhysni hech kim jiddiy qabul qilmayapti. Bu jangda u xuddi begonadek. Xo'sh, nima deb o'ylaysan, u yutarmikan? Buni tez orada bilib olamiz, Bobby. 5 4 3 2 1 Lightning jaws and the tongue becomes a light source with the force of the sun. Write it in 10, record it in 1, change the course of the game with a 4-minute song. Hammer then Hamilton calls my Formula 1, cause of course I'm the one you got your formula from. Don't run the game, but I'm walking along. Resourceful, one of the more fortunate ones. I'm fortunate for the warmongers that come for war. I stand tall when it's all said and done. But the talking is done, you ain't done what you're talking. I'm performing a door, getting funds. Performance royalties, all for the fun. Disgruntled flocks from the formula. Wow, harsh, they frown, I laugh. Man's a full of bull, cow and calf. Not just headstrong, strong down to my calves. I'm on top of the world and I'm out. And I've asked, never outwitted, partial to spark. And a park with mouth in a palm. Look, I'm out, it's a farm. I'm a part, any dance, any town, any part, any town. When I start round house, you just fall. I had a dream I would rise from the sea. Take flight, now I see. When you fight and believe and strive to achieve any height you can reach. Matris, sen zorsan. Nokautdan keyin qaytish bu oddiy ish emas. Randy Stone zarbasidan so'ng uni ichidan og'riq berayotgan hissiyotlarni Rhys yenga olarmikan? Bu uning birinchi nokauti edi. Undagi kino shartnomalar, maxsus kiyimlar va shaxsiy kapalarni bir kecha bitta zarba bilan tortib olgan bu Randy Stone. Randy'nin shoshmasdan yaqinlashib kelayotganini ko'rib, Rhys nimalarni his qilayotganini tasavvur ham qila olmayman. Balki uning yuragi otilib chiqib ketishki shaydir. Albatta, jang og'ir vazn toifasida bo'lib o'tayotgani Stone'dan xavotirini uzoqlashtiradi.
Bo'lmasam chi, vazn unga kuchliroq, shiddatliroq, dahshatliroq bo'lishga yordam beradi. Risning o'tgan hayoti Amerika qo'noq tepaliklar attraksionini eslatadi. U titulni qayta tortib oladimi? Bu bugungi kechaning eng asosiy savoli. Buni tez orada bilib olamiz. Sanoqli daqiqalar qoldi. Xonimlar va janoblar, tadbirning asosiy vaqti yetib keldi. Butun sport olami kutgan vaqt yaqinlashmoqda. To'g'ridan to'g'ri efir Londondan. Lex kompaniyasi taqdim etadi. Yangi afsonani kutib olishga tayyormisiz? Bu uchrashuvda 5 daqiqadan iborat og'ir vaznda chempionlik va aralash jang turlari afsonasi titulu uchun jang rejalashtirilgan. Birinchi nomzod kelib chiqishi London, Angliya. Vazni 98 kg bo'lgan Rhys Gibbons. Va uning raqibi kelib chiqishi Cincinnati, Ohio shtatidan. Vazni 106 kg. O'z titulini himoya qilish uchun shay og'ir vaznda amaldagi jahon chempioni Randy Stone. Va nihoyat orziqib kutilgan lahzalar yetib kelganiga ishongim kelmaydi. O'zaro nafrat va haqoratlar, adovat shunchalar kuchliki, bir-birlarini chavaqlab tashlashga ham tayyor ko'rinishadi. Janoblar, qoida bilan tanishsizlar. Raqibda savollar bormi? Chempionda savollar bormi? Bir-biringizga hurmat. O'z joyingizga qayting. Rhys, unga ko'rsatib qo'y. Rhys, omad. Biz tayyormiz. Jang. Rhys hujumni boshlab berdi va Randy Stone'ni sim devorga siqib oldi. U oldiga qat'iy maqsad qo'ygan. Oyoqlarimni uzoq uqalaysanmi? Rhys vaqtdan unumli foydalanmoqda. Barakalla. Ha, unumli foydalanibdi. Bir mavhumlik bor. Avvalgi chempionni ko'ra olamizmi? Rhys ajoyib zarbalar ketma-ketligini yo'llamoqda. Rhys zarbalarga mohirona chap berib, haqiqatan ham ajoyib harakat qilmoqda. Ishonch yuqori. Rhys murakkab takedownni amalga oshirdi va yon tomondan siqib oldi. Lekin Randy juda kuchli, u darhol o'rnidan turib oldi. Bola qor, Rhys, shunda. Ur uni. Mana shunda. Rhys zarba berish mahoratini ancha yuksaltirgan, lekin Randy Superman zarbasi bilan javob qaytarib, Rhysni ortga chekinishga majbur qildi. Randy Rhysni yerga uloqtirdi. Ha, u kuchli. Randy unga zarbalar yo'llamoqda. Rhys birin-ketin bo'g'ib olish usulini qo'llashga harakat qilyapti, lekin Rhys himoya. Randy osonlik bilan bularni bartaraf etyapti. Denni Ticketning shiori, to'la uchun shafqatsiz jang. Hozir aynan shuni kutyapmiz. Rhys himoyalanishga majbur. Himoyalan. Rhys. Menimcha Randy himoyani yorib kirayotganda unga jarohat yetkazgan ko'rinadi. Randy qon hidini sezgan. Endi uni shunchaki to'xtatib bo'lmaydi, Bobby. Bola qol, Rhys. O'rningdan tur. Yerga yopishib olma. Ayanchli ahvolingizda undan uzoqroq bo'lishingiz kerak bo'lgan odam bu Randy Stone. Undan uzoqroq bo'l. Usulni qo'llash chog'ida qandaydir xatoga yo'l qo'ygan ko'rinadi. Yaxshiroq ishlar. Biz bularni takrorlagandik. Randyning hatto tirsak va tizzalari ham tajovuzkor. Bu yerdan qoch, Rhys. Sim devordan uzoqlashishing kerak. Rhys o'ta holdan toygan ko'rinadi. Rhys qurshovdan chiqishga harakat qildi, lekin Randy bo'g'ish usulini qo'llashga o'tdi. Mahkam siquv. Juda ham mahkam. Birinchi raund nihoyasiga yetmoqda. U qulay holatga o'rnashib, bo'ynidan uzluksiz bo'g'ish usulini ishga solmoqda. Yana biroz chida. U biror harakat qilishga ulgurmasa kerak. Randy orqadan bo'yin qismini qattiq siqmoqda. Hozir Rhysning yelkasida 106 kg yuk bor. Bu kechda Rhysning bo'yni sinishi hech gap emas. Ha, Rhys, bo'lmasa taslim bo'lmadi. Hushdan ketmaganiga aql bo'lmadi. Bola qolsang, juda qiyin ahvolda. Qutulib ketishiga umid yo'q.
Hakem jangni to'xtatadi nazarimda. Reis kuchidan ketishi turgan gap. Ishonga kelmaydi, u haligacha taslim bo'lmayapti. Bong uni qutqarib qoldi. Ha. U bu raunddan tirik chiqqani mo'jiza. Unga qarang, Reis qaysi burchakka borish kerakligini ham tushunmayapti. U hech narsani anglamayapti. U umuman o'zida emas. Oyog'idagi jarohat jiddiy ko'rinadi. Randy ochiqchasiga uni masxara qilyapti. Chuqur nafas ol, chuqur nafas ol Reis. Men bilan gaplash. Senga nima bo'ldi? Markus, oyoq payim uzilgan shekilli. Urusha olasanmi? Yo to'xtatamizmi? Yo'q, zinhor, yo'q. Yaxshi. Unda paylaringni unutib g'alaba haqida o'yla. Tushundingmi? Uni ko'rdingmi? O'zini joyini ham topa olmay qoldi. U yutqizdi, ha. Takedownni qo'lla. Vazningdan foydalan, Jon. Sen nima deysan? Aniq va kuchli zarbalar ber. Biz ustingda ishlagan kombinatsiyalarni qo'lla. Raundni muvaffaqiyatli yakunlasang, bir soatdan keyin margarita ichamiz. Seni qo'lingdan keladi, sen yaplaysan. Nafas ol, chuqur nafas ol. Sen yaplaysan. Sen buni ko'p qilgansan. Tushundingmi? Sen yaplaysan. Xotir-jamlik, hammasi yaxshi. Tashvishlan. Hammasi yaxshi. Va nihoyat, ikkinchi raund. Reis o'rnidan zo'rg'a turyapti. Jang. Uni yuzidan kuchli og'riqlarni sezish mumkin. Buni bildirmaslikka harakat qilsa-da, Reis azoblanyapti. Va Stone buni biladi. Stone boshlaganini tugatib qo'yishni yoqtiradi. Kafolat beraman, u jangni shu raundda to'xtatishga harakat qiladi. Reis hozirgina uning eski jarohatini yangiladi. Reis Gibbonsning taslim bo'lgisi yo'q. Nima bo'lganda ham bu yerga kurashish uchun kelgan. Harakat qil, Reis, to'xtama. Qarshilik qil, sen g'ola bo'lasan, albatta. Randy Reisni osonlik bilan ko'tardi. Ha, mana buni barzangi desa bo'ladi. U Reisni taslim bo'lishga majburlayapti. Bu uni kurash olamiga tanitgan mashhur belgisi. Yo'q, yo'q, Reis, u yerdan qoch, qoch. Reis! Reis! Sim devordan qoch, u yerdan keta qolsang-chi. U tirsak, qo'l tizza bilan zarba bermoqda. Bu nimasi? Randy hozirgina Reisga bosh bilan zarba berdi. Aftidan u hozir chegaradan chiqib ketdi. Adrenalin va hayajonning oshib ketishi. Buning uchun ochko olib tashlanishi mumkin. Haqli ravishda, Jimmy. Reisning ko'zini tekshirgan shifokor keldi. U juda yomon ahvolda. Men ko'ryapman, hammasi joyida. To'g'riga qarang. Hammasi yaxshi, urusha olaman, tushunarlimi? Unday deb o'ylamayman. Men aminman. Bilmayman. Men kurashaman. Sizda chap ko'zingiz yarim yopiq qoldi. Men ko'ryapman. Vaziyat juda ham og'ir. Hammasi yaxshi, ko'ryapman, ko'ryapman. Yaxshi. Nechta barmoq bor? 3ta. Darrov javob bera olmayapsiz. Hammasi yaxshi, iltimos. Men ko'ryapman. Ko'ryapman. Men bilmayman. Men davom ettira olaman, iltimos. Ha, ha, ko'ryapman. Jangni to'xtatmang. Men urusha olaman. Urusha olaman. Hakam, o'tinaman, men davom ettira olaman. Men qo'limdan keladi. Hammasi yaxshimi? Ha, yaxshi. Yaxshi. Qanaqasiga? Unga jangga ruxsat berishdi. Biroz hayratlanayapman. Bilaman, Reisda katta yurak bor, lekin ko'zdagi jarohat kattaroq. Ko'rish qobiliyati pasayishi aniq. Reisni nafas olishi og'irlashdi. Ko'rishga qiynalishi aniq. Shifokor va hakam uni e'tibor bilan kuzatishadi va u navbatdagi raundga tayyor. Kela qol bolakay. Ahmoq, urishsang-chi, urish. Himoyalan, himoyalan. Randy zarbalarini to'xtatmayapti. U bu jangni yakunlamoqchi. U Reisdan boks qo'pisang-chi, iltimos. Reis holdan toyib bormoqda. Qani bo'l, hech bo'lmasa qo'lingni qimirla. Uni sim devorga siqib do'pposlamoqda. Kimnidir bunday kaltaklashganini ko'rmaganman. Randy butun nafratini zarbalar bilan yo'llamoqda. Bong! Mana bu haqiqiy jang, Jimmy. Bu haqiqiy jang.
Jangni yakunlash kerak. Uni pay uzilgan, ko'zi ko'rmayapti. Uni ag'dar. Undan jasorat tuyg'usini sug'urib ol. Yigitchani uyiga ravona qil. Bo'ynini uzib olaman. Ko'z oldim qorong'ulashyapti. Jangni to'xtataylik. Yo'q, to'xtatma Markus. Ko'r holingda urusha olmaysan. Iltimos. Majbur emassan. Iltimos. Kelishdikmi? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Varosatda. Uchinchi raund. Bizda asr to'qnashuvi kuzatilmoqda. Shubhasiz bu ikki ulkan yulduz, Rhys Gibbons va Randy Stone o'rtasida afsonalar oktagonidagi eng ajabtovur jang bo'ladi. Natija qanday bo'lishidan qat'i nazar, jangdan so'ng bu ikki sportchi hech qachon avvalgiday bo'lmasligiga kafolat beraman. Sakal Reis. Bola qol, harakat qilsang-chi. Ha, qarab turma. Ularning qonga botgan yuzlariga qarang. Randy Reisni kulgi qilmoqchi. Atrofida aylanib, tushunarsiz harakatlar qilmoqda. Biz yaxshi ko'rolmayotganini biladi. Rhys shunchaki qo'llarini silkitib qo'yapti xolos. U Randyni tutishga harakat qilyapti, lekin besamar. Bu yoqimsiz tus olyapti. Rhysning harakatlari havoga ketyapti. U hech narsani ko'rmayapti. Hakamlar jangni to'xtatishlari kerak, uloqtiraman. To'g'risi Rhys qanday oyoqda turganini tushunmayapman. Tashlayman hozir. Nazarimda Rhys uni ushlab olmoqchi. Rhys hozirgina uning bo'ynidan siqib oldi. Yaxshi Rhys. Randy kutulishga harakat qilyapti, lekin samarasiz. Randy, undan qoch! Bo'l, qoch! Deyarli ko'rsatmalar beryapti. Randy kutulishga harakat qilyapti, ammo Rhys bunga yo'l qo'ymayapti. Birinchi marta Randy Stone'ni bunday holda ko'ryapmiz. Randy Rhys'ni yuqoriga ko'tarmoqda. Mana kuch! Randy Rhys'ni yerga ag'darib olsa, keyin bu vaziyatdan chiqishi mumkin. Yaxshi Rhys. Randy sirg'anib chiqib oldi, ammo Rhys uni ortdan bo'g'ishga tushdi. Bo'ldi jang tamom. Bor kuchi bilan urinmoqda. Mahkamroq ushla. Ha, shunday. U qimirlay olmayapti. Ushla, Rhys. Ushla, qo'yib yuborma. Barakalla, Rhys. Shunday, Rhys, bo'l, sen yutasan. Muxlislar Rhys bilan ushlashmoqda. Shuni qilsang bas. Kelam, sen kelam. Oxirigacha ushla. Rhys. Qani, Rhys, bora qol oshna. Ushla uni. Aylanib chiqib ket, Randy. Ushla, qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. Harakat qil, azizim. Rhys bo'g'ishda davom etyapti. Randy esa bor kuchi bilan qutulishga harakat qilyapti. U hushidan ketdi. U hushidan ketdi, u tamom bo'ldi. Bu amalga oshdi, nahotki guvohi bo'lganingizdek, bu g'alaba. Bu g'alabaning ismi Rhys Gibbons. U chempionlik titulini qaytarib olish uchun kelgan edi. Ko'zlarimga ishonmayman. Bu mo'jiza. Bu nafaqat aralash jang turlari tarixida, balki afsonalar tarixida eng buyuk uchrashuv bo'ldi. Ikki katta mag'lubiyat dengizining alamli tubidan suzib chiqib, sportga qaytish sayyoraning eng kuchli kurashchisini yengib, faoliyatining eng past nuqtasidan qayta parvoz etish va bizning sportimizda eng oliy yutuqni qo'lga kiritish. Bu ertakka o'xshaydi, Jimmy. Aqlga sig'maydi. Nima deyishga ham hayronman. Men lolman. G'alaba. Sen uddalading. Sen bilan faxrlanaman. Sen bilan faxrlanaman. Rhys Gibbonsni tabriklaymiz. Gibbons, seni janglaringni sharhlash katta quvonch va sharaf. Xonimlar va janoblar. Hakam TJ Steel yutuqni bo'g'ish usuli bilan g'alaba qozongan jangchiga berib, jangni 3-raundda to'xtatdi.
yangi jahon chempioni, og'ir vazn toifasidagi betakror va yagona Chris Gibbons. Taslim bo'lasan deb o'ylagan edim. Hech qachon. O'ylaganimdan ko'ra kuchliroq ekansan. Menga revansh qarsan. Va ichimlik ham. Seni nozik burningni mashhur qilganim uchun. Yaxshi. Kelishdik. Unda ikkita. Bo'pti, mehmon qilaman. Yo, uchta. Yaxshi. Ajoyib jang kitlar beryapsan. U hech qachon ortga qaytmaydi. Tabriklayman. Rahmat, Denni. Seniki ham qolishmaydi. Rahmat. Tez orada ko'rishamiz. Ko'rishguncha. Спасибо. Это крупнейшее событие в нашей истории. Прямой эфир посмотрели почти 30 тысяч человек, а повторы еще больше. Платы за просмотр зашкаливали и все еще зашкаливают. Я впервые видела такой захватывающий бой. Фанаты просто помешались. Откровенно говоря, Рису поначалу досталось, но все же надо признать и отдать ему должное. Это чемпион, это настоящий чемпион. Он возвратился. Все с глазом в порядке, в смысле, все печально. Вы видели бой. Бой был остервенелый, но, знаете, он... Должна сказать, что Рис сумел вернуться так, как никому не удавалось в этом бизнесе. Вполне вероятно, что у него заведутся спонсоры, выпускающие глазные повязки. Короче, не волнуйтесь за Риса. Рис — шестикратный чемпион, верно? Мы 100 лет друг друга знаем. Мы с ним создавали чемпионат легенд. Я им бесконечно горжусь, я волновалась, говорю честно. Я немножко понервничала вначале. У него не сразу все получилось, но у Риса такое большое сердце и такая превосходная душа. Он из тех бойцов, которые любят борьбу, но при случае легко развернется и пойдет преподавать или займется еще чем-нибудь. А кто уж точно не вписывается ни в какие рамки? Так это Рэнди Стоун, согласны? Никто не мог предположить, что на него свалится... Столько спонсоров с разных сторон. У него и реклама книг, и реклама ресторанов, и всякие публичные выступления. Словом, он стал звездой. А сегодня узнали, я могу сказать... Хорошо, не разрешили. Он будет новым дровосеком. У тех же ребят, что спродюсировали трилогию о бензопиле. Он дровосек, фильм снимают. Невероятно, но факт. Такой вот поворот. У него сегодня... Концерты совсем не важно, если он провалится. Сейчас его позиционируют как представителя так называемого культа сырой агрессии. Слышали о таком? Он большой, не знаю, большой мотивационный говорун. И теперь у нас в легендах мы решили наладить связь его с новым рестораном «Сырой». Я знаю, когда он был в профессиональном рестлинге, у него был свой ресторан мяса. Он был в ту пору... мясоедом. Любил сырое мясо и всякое другое, но сейчас... Он не знает, чем вызвана его новая увлеченность, а он стал веганом. И теперь по-другому воспринимает само понятие «сырой». Для него это веганские сосиски и все такое прочее, что дает ему энергию. Так вот, мы свяжем сырую агрессию, сырое меню и легенды. Мы выпускаем для них упаковки, они продаются где угодно. Кстати, это очень круто. Они, к примеру, продают свеклу, свекольный сок, вы кусаете, и как будто это кровь, и Рэнди толкает это дерьмо. Господи, он рекламирует даже подгузники. На него вышли и спонсоры подгузников. Много силы не бывает. Люди его обожают, и победителя, и побежденного. Они любят его. Вот так, из всех людей на свете, Рэнди. И еще прикол. Он заключил грандиозный контракт на книгу. А там он будет описывать свою мотивационную билиберду. И его будут читать. Научит побеждать внутреннюю агрессию. Он говорит, люди записывают за ним, он дарит фотки. Он реально изменился. Он стал таким чутким парнем. В это сложно поверить, но, похоже, вся эта сырость изменила его.
Just keep cool, always keep your calm.